Qoraqalpog'iston Respublikasi Qonliko'l tumanida 11 ovul fuqarolar yig'ini va mahalla fuqarolar yig'inlarida 9225 tomorqa yer egalari 1712 gektar maydonda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirib kelmoqda. 2024-yil hosili uchun 1504 gektarga asosiy, 240 gektardan oshiq maydonda kartoshka, 770 gektarga takroriy va 335 gektar maydonda avgust, sentyabr va 90 bosli ekinlarni ekish prognoz ko'rsatkichlari tasdiqlandi. Rayon aymog'ida 354 fermer xo'jaliklari bo'lib, sondan 30ga yaqin chorva fermerlar, ham 4 iri fermer tovuqchilik jurnalistinda, qushchilik jurnalistinda jumis olib boryapti. Bunda fermer xo'jaliklarimizga yaqindan yordam berilyapti. Huquqiy maslahatlar, kredit, subsidiyalar ajratuv bo'yicha da bir qator yordamlar beriladi. Qitoy yer egalari kengashi yonidagi jamg'arma hisobidan 23 yoshimiz 158 million yengillatilgan kreditlar olib berishga erishdik. Bunda motokultivatorlar, biogomus bilan shug'ullanib, shuvalchang bog'aman deb shug'ullanayotgan yoshlarimizga da kreditlar ajratib berdik. Aqsungul fermer xo'jaligi tumanidagi Oltinko'l ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan bo'lib, fermer ona Ulya Shamshetova yer bilan tillashadigan fidoi va tajribali mutaxassis. U joriy yilda xo'jalik maydonlariga asosan kam suv talab qiladigan, ammo hosildor ekin navlarini tanlab oldi. O'tgan yili xo'jalik maydonlariga kunjut ekilib, mo'l hosil undirildi. Shundan kelib chiqib, joriy yilda ham o'z xo'jaligida kunjut va shu bilan birga kungaboqar ekilmoqda. Bil suvni аз талап ететін егілерге кеуіл аудардық бейіл. Шимшке, гүнжі, оңыма гүнжіні суғармайсаң да. Су ұзғарлығы менен төгін беріп, отап, тәрбиясын берсең, сусызақ алынады. Бірақ зүрәді кем болады, кем болған менен бәрі дәрәмәті яқшы. Бұл шимшке де солай да, мене суғам. Көріптірсіз мені, шүдігар культивация әсіледік, төгінім бердік, отаттық, сиреклеттік, болды. Бұны суғармайсаң, суғарсаң бұл жығылып қалады, һәм суға шыдам да болар. 20 гектарда гүнжі ектік. Рабошыларға егіп береміз, содан дәрәмәтін береміз соларға. Содан әйтеуір қыстың күні күзіменен дәрәмәт болады бұларға да. Енді одан басқа біне 50 гектар пақта, 50 гектар вида егеміз. Пақтаға жүда үйренгенмен, пақтаның тәрбиясын 30 центнерден кем алып пақта неше жылдан бері. Міне биыл күтіп отырмыз, сәні көрдіңіз жаңа, пақта биыл жақсы жүрді. Тәрбиясын беріп жатырмыз, әзір бір суғардық, кейін шүлігер культивация әсілетіп жатырмыз әзір. Енді бұдан 50 гектардан орташа 35 центнерден аламыз деп күтіліп отырды. Qonliko'l tumanidagi Ulya Shamshetova boshqarayotgan Aqsungul fermer xo'jalik dalalaridamiz. Bu yerlarda 3 gektar maydonga 47-27 navli urug'lik uchun paxta navlari ekilgan. Garchi janubiy viloyatlardek bo'lmasa ham Qoraqalpog'iston Respublika sharoiti uchun paxtalar yaxshi o'sib rivojlanmoqda. Bugun paxtalar mana ko'rib turibsiz, ko'saklar gullashga kirishgan. Shu bilan birgalikda ayni paytlarda kultivatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Ulya Shamshetova o'z dalalarida qishloq xo'jaligining har xil tarmoqlarini sinab ko'rmoqda. Xususan chorvachilik, poliz ekinlari, tomorqachilik, bundan tashqari aynan chorva uchun zarur ozuqa sifatida beda o'simligi ekilgan. Ovul xo'jaligi yegislik yer maydonlarini, ovul xo'jaligi ekinlarini joylashtiruvda, bunda soğa, suvli yerlarda qaysi konturda qanday mahsulot yetishtiruv ham ularda realizatsiyani bozorlarga olib chiqaruvda kooperatsiyalar cho'kinmestirildi. Ular menen mana shartnomalar tuzildi. Shartnomalar deganda fermer xo'jaliklarining yetishtirgan ovsiq o'limlarida xalqimizning, rayon xalqimizning eksport o'limlarini yetishtirdi, xalqimizning ichki bozorlaridagi baholarni turaqligini ta'minlovda bir qancha jumlalarda amalga oshirilib o'tdi. Aqsungul fermer xo'jaligida o'tgan yillar bidaydan, paxtadan yetishtirilgan o'limlarda fermer ham klasterlar o'rtasida tuzilgan shartnomalarning düzlüğü hem onlardaki yetkilip verileri boyunca firma kocalığımız yukarı önümde yetkilip verildi. Hem bugün günde paktadan bunun pullarını aldık. Bidaydan yetiştirilen pulları da aluda. Yine firmerle kengesinin yürüyüşleri benim bir gelikte. Firma kocalığının tölünmeyen yani klasede alınmayan pulları boyunca hazır süt arkalı öndürüp cümsarı amelge asırlamadı. Shuni ham qo'shimcha qilish kerakki, aholiga dasturxon ko'rki bo'lgan non yetkazib berish maqsadida dalalarga kuzgi va yozgi bug'doy ham ekilgan. Shu kunlarda esa temir tulporlar, ya'ni
kombaylar yordamida g'alla o'rim yig'imi ishlari olib borilmoqda. Tadbirkor boy bo'lsa, xalqimiz ham boy bo'ladi deyishadi. Xullas, mehnat va harakat barakat kaliti deganlardek, qahramonimiz davlatimiz iqtisodiyotining barqarorligi, shu bilan birga fermer xo'jaligining gullab-yashnashi yo'lida doim harakat va izlanishda. E'tirof etish kerakki, qishloq xo'jaligi aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda, shu bilan birga bandlik masalasini ijobiy hal etishda muhim tarmoq sanaladi. Ayniqsa, migratsiyadan qaytgan, ishsiz va mehnatga layoqatli yoshlarga ekin yerlarini ajratish tashabbusi ko'pgina yoshlarning ijtimoiy hayotida o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. Ayni paytlarda Qonliko'l tumanidagi Oltinko'l ovul fuqarolar yig'inidamiz. Bu yerlar asosan yoshlarga ajratib berilgan yerlar hisoblanadi. Joriy yilda Qonliko'l tumanida 411 nafar yoshlarga 304 gektar yer maydonlari ekish uchun ajratilgan. Ko'rib turibsiz, bu yerlarda hozir kunjut ekilgan, kunjutlar esa yaxshi o'sib rivojlanyapti. Bu yerga yoshlar asosan mutaxassislar, agronomlardan huquqiy maslahatlar, tavsiyalarni olgan holda agrotexnik parvarish ishlarini amalga oshirishmoqda. Jumladan, yoshlar tomonidan 13.7 gektar sabzavot, 81.4 gektar dukkakli ekinlar, 120 gektardan ortiq maydonda moyli ekinlar, qariyb 72 gektar maydonda esa donli ekinlar va 3.4 gektar yer maydonlariga boshqa ekinlar ekilgan. Eng bosqichi yoshlarning ko'pchiligini jamoa shumus yoshlarimizga yer ajratib berilgan bo'lib, rayon bo'yicha 411 yoshimizga 304 gektar yer maydon ajratilgan bo'lib, hozir o'zimizning mahallemiz Oltinko'l ovul fuqarolar yig'in aymog'ida yoshlarga 120 yoshga yer ajratilib, 94 gektar yer ajratilgan bo'lib, hozirgi vaqtda bu yoshlar o'sha yerlarda minnat etib, ko'rib turganingizdek, mana mineral to'g'irlarni berib, issiq shidamli yeginlarni yegib, juratni olib, yerini zumis demakda hozirgi vaqtda. Mana shu dalalarga kunjutdan boshqa ham ekinlar ekilganmi? Asosan qanday ekinlar tanlab olindi Qonliko'l tumani uchun? Eng bosqichi mana issiq shidamli suvda unumli kunjut unumi yegildi. Undan boshqa ularning aralarina qarbiz, palz unumlarini, qarbiz unumlari yegildi. Bundan boshqa da masalan yoshlar ajratilgan ishlarga mallarga masalan mallarning o't cho'bi uchun jo'ng'ish asosida yegilgan yegilganlar bor orasida. Mana shu masalan lobiya ekinlarimiz ham bor orasida. Shimishka yegini yegib atganlar ham bor. Eng bosqichi suvga shidamli suvni az shetin yegilganlarni ko'p yegib atib yoshlarimiz. Xalqimizda yaxshidan bog' qoladi degan ibratli naql bor. Haqiqatan ham yer tilini biladigan as bobolarimiz borki, ular har qarich yerdan samarali foydalanishga mo'l daromad olishga intiladi. Muhim esa bu insonlarning mehnati va harakatini ko'pga namuna qilib ko'rsatsa ham arziydi. Qonliko'llik O'rozali og'a Boltaboyev nafaqaga chiqmasidan oldin uzoq yillar davomida qishloq xo'jaligi texnologi bo'lib ishladi. Umuman olganda agrar sohada o'ziga xos bilim va tajribaga ega desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu siz ko'rib turgan bog' esa otaxonning pensiyaga chiqqan keyingi mehnat mahsulidir. Biz ayni paytlarda Qonliko'l tuman Besko'pir ovul fuqarolar yig'inida turuvchi O'rozboy aka Boltaboyevning tomorqasidamiz. Ko'rib turganingizdek, tomorqada mo'jazgina bog' barpo etilgan. Bog'da esa deyarli yo'q mevaning o'zi yo'q. Olma deysizmi, olxo'ri deysizmi, uzum deysizmi, hamma mevalar pishib yetilgan. Shu bilan birga bog' oralariga, daraxtlarning oralariga sabzavot turli poliz ekinlari ekilgan. Ayni paytlarda ko'rib turibsiz, pomidor, baklajon, karamlar allaqachon yetishib chiqqan. Otani aytishiga qaraganda, hosillar bozorga ham chiqarilmoqda. Did va qunt bilan ekilgan ko'chatlar bugun hosildan yer bag'irlab turibdi. Bog' egasining aytishiga qaraganda, bu yerlarga doim ham oqar suv kelavermaydi. Ammo tomorqa yerlari asosan artizan quduq suvlari yordamida sug'orlar ekan. Bu endi 2000 yildan beri qarab, bizning suvlar tuman ketdi barligi. Mana daryodan suv azaygandan keyin bu do'rakdagi suvlar ham hozir endi 3 metr 2 metr 3 metrga dein tuman tushib ketdi. Shu sababli bu yerlarga qaytadan bag'yev bir o'yma paydo bo'ldi-da, sonra keyin qaytadan bag'yevdim bu yerga. Meva mana suvning kamchilik bo'lgan vaqt sababli yilda 1-2 rit sug'aramiz. Endi arasiga salmajarlik sug'aramiz. Mana artijon quduqdan sug'organdan keyin o'nday suvni ko'p talab etmaydi qon. Başqa yegin yeksin suvni ko'p talab etadi. Masalan, kartoshkalar pishib yetilmagan degan 9 rit, 10 rit sug'arib o'tira keladi. Ularni o'g'on ham suv yetkirib turib kerak. Başqa yeginlar ham sonday 5, 4 eng az bo'lganda suv chamalarda suv ichadi. Artijonning kelib turgan suv 5 gradusda keladi. Yer qizib turgan vaqtida bersang, endi yerga yaxshi emas-da. Tadbirli dehqon qishloq xo'jaligining turli sohalarida o'zini sinab ko'rmoqda. Xususan, artizan quduqdan chiqqan sovuq suvni dalaga isitib berish maqsadida hovuz tashkil etgan edi. Bugun esa mana shu hovuzga baliq chavoqlari tashlanib, parvarish qilinmoqda.
Артезиан құдықтың суын қалеген уақытында егінге беру үшін бір 30 кубтай су ұстатығын ауыз қазу баламынан ойлашып соны істедік. Енді қалеген уақытында су бере-бере тұғын 30 куба су алады да. Енді бұны құр ауыз болып тұрғаннан ішіне балық жіберіп бөрікте берейік деп, балаларымен ойлашып бір 30 кіла чабақ әкеліп жібердік. Әзірше чабақлары яқшы рәуәрденіп атыртты. Парандачылык жетті хазинаның бірі дейшеді. Ақиқатан хан паранда гөшті халқымыз томондан севіп істемал қылынады. Тұхым еса дайыми рәвішті біздің оқпатланыш рационымыздан жай алған. Қонлекол тұманыда хам айн юналішті фаалет ол бар еткен фермер ва тадбіркорлар ахалының озқауғат қапсігіні таммилләшті мұнасып қысаларыны қошшымақда. Қонлекол тұманы Бостан Овул фқаралар еғініда жайылашкен үшбу парандачылык корқынасы асосан тұманның ічкі базары ва Qoraqalpog'iston Respublikasining boshqa hududlaridagi xaridorlar uchun tuxum yetishtirib kelmoqda. Bugun jamiyat ishchilari asosan tovuqlarni sifatli turda parvarish qilib, tovuqdan olinadigan mahsulot miqdorini oshirish ustida izlanmoqda. Bir narsani ta'kidlash zarurki, bu sohada ijobiy natijaga erishishning asosiy kaliti bu sifatli ozuqa bazasini yaratishdir. Shu maqsadda jamiyatda asosan vitaminli parranda ozuqasi ham yetishtirish yo'lga qo'yilmoqda. Бүгінгі күнде Қалдықол районында екі парандашылық қожалық болып, олардың район бойынша 25400 бас тауық бағылып отыр. Бірінші комплексіміз Бескөбір ОП қожалығында ойда 22400 шөже әкелініп, бүгінде күтіміне бағылмақта. Бостан ауыл фқаралар жиынындағы Гамелуай МЖЗ өз есебінен 3000 бас тауық әкеліп, аз күтіміне бағып отырды. Күніне 60-70 коробка маяк шығып отырды. Бұл маяклерді халыққа, диқан базарына, магазиндерге дағытып, күнделік түсім банк есебіне кіріп тұрды. МЖ қожалығы және де орауыжландыруға биылғы жылы дәстүрге кіріп, 10 басқа бұл жерлеп отыр. Қазіргі бірінші корпус бітті, қалған жағында және екі корпусын салу жұмыстарын істеп отырмыз. Biror korxonaning samarali faoliyat yuritishi bu hududdagi bir necha fuqaroning bandligiga xizmat qiladi. Ayni korxonada ham bugungi kunda tumandagi ishsiz fuqarolar ish bilan band bo'lmoqda. E'tirof etish zarur, tumanda xalqimiz rizqu nasibasi, turmush farovonligini oshirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, yangi ish o'rinlarini yaratish borasida aniq manzilli ishlar yo'lga qo'yilgan.